Assalomu alaykum. Navbatdagi mashqlarimizni ko'ramiz. Bu pendulum mashqi ekan. Judayam yaxshi. Judayam yaxshi. Tak. Xo'p. Mana bu yerda biroz muammosi bor ekan boshida. E'tibor beradigan bo'lsak. Hmm, Ko'rayotgan bo'lsangiz, hmm, boshida hamma narsa oldinga ketyapti, ko'ryapsizmi? Boshida oldinga ketyapti, keyin mana bu oldinga ketmay qoldi mana bu. Eng kattasi. O'sha narsa boshidan shu narsani qilishingiz kerak. Ya'ni boshidan mana bu yurishni boshlash kerak emas. Ya'ni asosiy mana bu eng oxirgisi joyida turish kerak. Xuddi mana bu yerga o'xshab. Mana bu yerda qarang, joyida turyapti-da, faqat tepaga harakat qilyapti-ku. Xuddi shu narsa mana shunday boshlanishi kerak. Ya'ni mana bu yerdan qo'shilgani ancha yaxshiroq-da. Mana qarang. Mana bunday boshlangani ancha yaxshiroq. Ko'rdingizmi? Lekin boshidan boshlanganingiz unchalik yaxshi emas, chunki boshida harakat bo'lib ketyapti. Joyida qolishi kerak. Mana bu yerda qilgan ishingizda, mana bu kadrdan boshlab qilgan ishingizda qarang, mana bunday bo'lib qayrilyapti-ku. O'sha ishni boshidan boshlang. Shunda birinchi kadrlarda qimirlamaydi. Oxirgisi. Mana bular qayrilaveradi, teskari tomonga rotation qilishingiz kerak. Mana buni joyiga olib borish uchun. Bu yoqda ham xuddi shunday. Teskari tomonga rotation qilishingiz kerak. Xo'p. Hop, bu yerda ko'ryapmiz. Tak. Mana bu yerda harakatini ko'rsangiz, qarang qanday bo'lyapti. Ne yurgan, keyin ne yuryapti-da, keyin yana bunday bo'lyapti. O'sha narsa harakati mana bunday bo'lishi kerak. Mana bunaqa bo'lishi kerak. Ya'ni boshidan mana bunaqa arka yoysimon harakat qilish kerak. Tushundingizmi? Mana bunday yurib, keyin tepaga, keyin bunaqa to'g'ri, keyin arka bo'lishi kerak emas, boshidan arka bo'lishi kerak. Xo'p. Mana birinchini ko'ramiz. Tak. Mana bu yerda sekinlashib qolyapti. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu spacinglarni ko'ryapsizmi? Qanaqa katta yo'nalish bilan kelyapti. Keyingisiga sekinlashib qoldi. O'sha sekinlash kerak emas. Bu to'xtagani bilan bu to'xtashda davom etmaydi, ya'ni yurishda davom etadi va buni mana bu yerroqqa olib kelish kerak emas. Tushundingizmi? Shunda spacingi bir-biriga yaqinroq bo'ladi. Bu da va o'sha tezlik bilan bu yoqqa o'tadi. Tak. Hop. Mana bunisi. Tabii ham xuddi shunday. Ko'rdingizmi? Sekinlashib qolyapti. Ne bo'lsa, bu yoqqa ketsa, bu yoqqa ketsa, bundaroq bo'ladi. Mana bu yoqqa keladi. Spacing qarang, bir-biriga mos bo'ladi. Buni ham xuddi shunday qilasiz. Keyingisi ham xuddi shunday. Bu yoqqa ketadi bunaqasiga. Hop. Yaxshi. Qolgan narsalar juda ham yaxshi. Hop, ikkinchisini ko'ramiz. Dumli koptok yurishi yaxshi. Mana bu yerda qotganligi sezilyapti, mana bu yerda. G'iq. Mana qarang, mana bu yerda g'iq ketib qotyapti-da, keyin yana yuryapti. Bu mana shu yerda qotib qolganligi bilinyapti. O'sha joyda yumshatish kerak. Tez to'xtatganini yumshatish kerak. Uning uchun nima qilamiz? Tak. Birinchi navbatda mana bu pozalaringizni ko'rsataman. Keyin asosiy anaga o'tamiz. Hop. Mana bu yerda yaxshi ketgan.
Bu yerda yaxshi ketgan. Mana bu yerda bo'sh bo'lib qolyapti. Ko'rdingizmi? Mana bu yerda bo'sh joy qolib ketyapti. Tepa chizig'ida olib ketganingiz yaxshi. Mana bunaqaroq qilganingiz yaxshi. Bunaqaroq qilganingiz yaxshi. Mana bu ham xuddi shunday. Mana bu oxirgi uchini tashqi tomonga rotation qildiring. Bunaqaroq bo'lsin. Bu yoq ham xuddi shunday. Mana bu yerda qarang, tashqi tomonga chiqib ketib qolyapti. Mana buncha joy. Chiqmagani ma'qul menimcha. Tak, bunaqaroq. Tak. Hop. Mana buni bundayroq qilganingiz yaxshi. Bu ham tashqi tomonga chiqmagani ma'qul. Mana bu kub ichkariga kirib ketyapti. Ichkariga kub kirmasin, ozgina kirsin. Mana bunaqaroq qiling. Tak, bu yoq ham kub kirmasin ichkariga. Mana bu yog'i ham kirmasin kub ichkariga. Tak. Buni ham chiziq qolganimiz yaxshi. Hop. Mana bu yerda ne qilyapsiz? Mana bu yoqda ne o'tkazing. Ya'ni uchi mana bu orqa tomonga tekkani yaxshi. Oldingi kadrda orqa tomoniga. Bu yoq ham xuddi shunday. Uchini bu yoqqa qo'yib kelasiz. Hop. Bu yoq yaxshi. Endi mana bu yerda qotib qolishini sababini tushuntiraman. Hop. Mana bu yerda arkani to'g'irlashimiz kerak. E'tibor bergansiz, ne kelyapti-da, mana bunaqasiga ketib qolyapti. O'shani silliqlashimiz kerak. Qarang. Mana bu yerda ne kelib, mana ne ketsin. Silliq S-curve bo'lsa, mana qarang, o'rtada bunday ichkariga kirib olgan, mana bu yerda ana bo'lgani arkasi noto'g'ri ketgan. Bu birinchisi. Ikkinchisi spacingda. Spacingga e'tibor beramiz. Spacingga e'tibor beramiz, qarang. Xo'p. Mana bu yerda birdan kichkina bo'lib qolyapti. O'shaning uchun o'sha kichkina joyi xuddi devorga urilgandek bo'lyapti. Qarsi etib devorga urilgandek bo'lyapti. O'sha narsani o'rniga bunayroq qilish kerak. Sekinroq qilasiz. Sekinroq, aniqroq, yumshoqroq sekinlashtirasizda, keyin yumshoqroq tezlashtirasiz. Tushunarlimi? Bunaqasiga. Birdaniga kattadan kichkinaga birdan to'xtagani bilinib qolyapti. Shuni sal sekinlashtirsangiz, yana ham yaxshiroq bo'ladi. Yaxshi, qolgan joylari yaxshi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.